Mashalloh, akalar, ancha muncha odam bunaqa kadr ko'rsatmaydi. Mana akalar, zotga so'raganlar, mana aka, ikkita удар dan topib qo'ydim akalar, mana. Dumbalarni olib bering, akalar. Aka, молодец, zo'r boqib hisoblangan aka, qo'chqor qaranglar, akalar. Anchadan beri bunaqa kastalik qo'ylar ko'rmadi, akalar. Mana bittasi 2 yashar, bu 2 yasharmi, aka? 2 yashar. Bu endi buzibdi, akalar, 2 yasharga mana shu qo'y endi buzibdi mana. Qo'ylar baho beranglar, bo'ylari ham birdan baland shekilli, aka. Kami birga beraverasiz. Birga beraveramiz. Telefon qilishsa, o'lchamini beraveradilar. To'shini ko'rsatib bering, operator. Qo'yib. Bunday aylanib. Akalar, molda bo'ladi. Bunaqa to'sh, akalar. Molda. Trivesi ham 150 kilo atrofida shekilli qo'yiladi, xudo xohlasa. Narigisi 160 ta ham ursa kerak. 160 tevaroqda ham bo'lishi mumkin deyaptilar bo'lmasa. Quloqlari 21 dan dedingizmi? 21 dan quloq. Quloqlari 21 dan ekan mana, akalar, zotga so'raganlar mana. Olinglar mana shu qo'ylarni, akalar, tavsiya qilaman. Dumba разрез takansa chok kengliklarni qaranglar, akalar. Aka, narxini nechi puldan qilib beramiz endi? Akam videoga chiqish xohlamayaptilar. Yopishtirib ayting, aka. O'sha nari sarig'ini ana o'sha o'shandan shuni. So'mda gapiravering, aka, so'mda. 28 milliondan xayrini qilib beramiz. 28 milliondan xayrini qilib berasiz buni. Bunisi-chi, bu 2 yashardi, aka. 2 yashardi, 20 milliondan ozgina xayrini qilib beramiz. 20 million so'm xayri bor. Buni 2000 dan oshirib deyaptilar. Mana shuni 1,5 ming, 1600 deyapsiz ekan, почти. 1600 dan oshirib deyaptilar mana, akalar. Tavsiya qilaman mana shu qo'ylar, mana quloqlari 21 ekan mana. Iliklarini, bellarini ham ko'rsating. Ilikni qaranglar, akalar. Bir qarich. Haqiqatdan ham, aka, удар lar ekan qo'chqorni. Belni qarang mana. Bundan ham yana bitta arzonrog'i bormi, aka? Bundan jicha arzonrog'i. Kichikroq bor, a? Kichikroq. Kichikroq. Videoda oxirigacha ko'rib turinglar, uni ham chiqaramiz, uni arzonroq qilib berar ekanlar, akalar. Like bosib qo'ying, mana havas qilganlar hammamiz xonadonimizda shunaqa qo'ylar boqish nasib qilsin, xudo xohlasa, akalar.